Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun iceberg salatini tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Buning uchun ketadigan masalliqlarim iceberg karomini mana shunday qilib men to'rg'ab oldim. Bodring, sabzi, sir va olivkiviy masla va soyaviy sos ishlatdim. Bodringni mana shunday qilib ikkiga bo'lib oldim va mana shu tarzda to'rg'ashda davom ettiryapman. Endi esa sirlarimizni ham to'rg'ab olamiz. Juda ham oddiygina salat, tez tayyor bo'ladigan va svejiy chiqadigan salatlarimizdan bittasi. Endi sabzini ham to'rg'ab olamiz. Men tyorkadan o'tkizdirmadim, chunki sabzini mazasi o'zida qolsin deb mana shunday qilib to'rg'ab oldim. Ana endi men qizil paprika ishlatdim va olivkiviy masla ishlatdim 2 choy qoshiqda. Soyaviy sos ishlatdim 1 choy qoshiq. Shakar solamiz 1 choy qoshiq va 1 chimdimgina tuz soldim. Endi esa bularni aralashtirib olamiz. Mana salatimiz tayyor. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'linglar.